Arslan'ın oğuzu hanı. Tüm baştan kayıt kılı yaptı. Doğru aşkazanlı içine yarılıp gitmeyen bulsa. Yaşaydı. Bu yana naması? Nama bu? Doğru. Doğru? Ha. Cin ursun. Nama, biz yendi kara doğru savdası yarılaşıp kaldık mı? Canımge deyip gitti haması. Bugün kulüp keke dam olamız. Hazır dam oladigen paytmaz. Men işini tez ra bitirişim kere. Baramayma. Yemesin bu mide. Yerteşar suregen seni. Mayrı, azra saçmayınız. Bugün keşke hamma kulübü yığıladı. Bu şehirde muhakkama kılamız. Men erkin adamman. Ve erkim öz kolumda, erkin yaşa şıkaklıyman. Sen öz maksadindan bunçalik osam kaytasam da boylama yaptın. Men onam aldıge baraman. Canım getiyip getti haması. Negina tohta. Alo. Alo. Sultan, nima gap? Mardon aka, men klubga keldim. Yaxshi, vaziyat qanaqa? Javlonning mashinasi shu yerda ekan. Shunarli. Faqat hushyor bo'l. U senga har xil gaplarni gapirishi mumkin. Emotsiyaga berilib yana biror ish qilib qo'yma. Xavotir olmang aka. Unaqa bo'lmaydi. Yaxshi. O'zingizda vaziyat qanaqa? Men ham fursatni kutyapman. Boya bitta barzanga tashqariga chiqib sigaret chekib ichkariga kirib ketdi. Ha, kechqurun eshik qulf bo'ladi. O'sha barzanga sizga kalit bo'lib beradi. Yaxshi. Sen xavotir olma. U yana tashqariga chiqsa men ishini boshlayman. Xo'p aka, faqat ehtiyot bo'ling. Bo'pti. Xo'p. Xo'jayin dastavchi yigitga kelganga o'xshaydi. Ko'tar. Alo. Auke keldingmi? Biz ichkaridamiz. Hozir tushaman. Xo'p. Xo'jayin, men u yigitni olib kelay. Bor. Hey, Rostan ham. Tanav salgı Hasan'ı bağlasana. Çosma. Nima qilamiz? Hozir men dastavchik bilan gaplashib olay. Keyin siz bilan gaplashaman. Yer teshar nimanidir mo'ljallayapti. Bugun yoki sen ofisni Arslonga topshirasan yoki men klubni Arslonga topshiraman. Shunaqa deb o'ylaysizmi? Shunaqa deb o'ylamayapman. Bu aniq. Biroz shoshilmang aka. Biz bunaqa bo'lishiga shunchaki qarab turmaymiz. Hozir aka ketib qolmang, gaplashamiz. Yaxshi. Ye, uke jonim, keldingmi? Keldim. Sen nega yana Dilnozaga telefon qilyapsan? Ha, endi o'zing taklifimni rad etganingdan keyin shunaqa qilishga majbur bo'ldim. Javlon. Bu sen bilan meni o'rtamizdagi masala. Dilnozani bu ishga aralashtirma. Yaxshi. Sen uni aralashtirishni xohlamaysanmi? Ha. Boshqa Dilnozani umuman aralashtirma. Mayli. Aralashtirmayman. Lekin bu uchun sen meni hamma aytganlarimni bajarishing kerak. Hamma shartlaringni bajaryapman-ku. Hozircha o'sha shartlarni bajaryapsan. Ertaga bilib bo'ladimi yana? Nima yana? Ochiqroq gapirsang-chi. Hech narsa. Ertaga nima bo'lishini men ham bilmayman. Bu yerga chaqirganimning sababi Xo'jayin senga qiziqib qopti.
Men senga aytayapman javlon. Yana 3 kunlik ishim qoldi. Ishni bitiraman va bu ishga qaytib qo'l urmayman. Tushundingmi? Qaror chiqarishga shoshilma ukam. Senlar emas meni taqdirimni hal qiladigan. O'zimni xohishim, o'zimni qo'limda. Sen shunaqa deb o'ylaysan. Menga qara javlon. Agar yana bir narsani boshlasang, men seni o'ldiraman. Bo'ldi, o'zingni bos. Men asabimni o'ynama. Oy, oy. Bu yerda tomosha ko'rsa. Bu yerda nima bo'lyapti o'zi? Ha? Yo, yo. Hammasi joyida. Nima bo'lyapti o'zi? Hech narsa aka. Hammasi joyida. Sulton aka, sen ishingni oldida kutib tur, hozir boramiz. Kim bu? Arab bir qiziqqon yigitchi. Tanobini tortib qo'yish kerak shekilli. Yo'q aka. Hammasi joyida. Bo'ldi, unuting uni. Yo'qsa. O'zimizni ishdan gaplashaylik. Vaqt oz qoldi. Kirishimiz kerak. To'xta. Nima taklifing bor? Men bu yerdan qana qilib chiqib ketaman. Aksiga olib, anov Bekzod bir qultub ham ichgani yo'q. Hech qisi yo'q. Agar vaqt kelsa, Arslon Bekzodni bir hamlada yo'q qiladi. Shuning uchun xavotir olmang. Yaxshi. Unda bunday qilamiz. Ichishda davom etamiz. Yer teshar tayyor bo'lib qoldi. Yana ozgina ichsa, chuldirashini boshlaydi. Biz esa ichishda davom etamiz. Keyin men hojatga chiqaman. Sen bo'lsa ularni chalg'itib turasan. Yaxshi, yaxshi. Bo'ldi, kelishdik. Endi yuring aka, ichkariga kiramiz. Javlon. Yana eslatib qo'yay. Sen bilan oramizda yana 240 ming dollar qoldi. Aka, siz ishni qiling. Men sizga shu kechani o'zida pullaringizni beraman. Yaxshi. Kelishdik. Ketdik. Qani, yuringlar. Yur ukam, yur. Xo'jayin keldi. Xo'jayin. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xo'jayin, bu yigitning ismi Sulton. Men sizga aytgan dastavshiga yigit shu bo'ladi. Yaxshi, o'tir. Sulton, bu kishi bizning xo'jayinimiz Yorqin aka bo'ladilar. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Qolganlar bilan seni o'zim tanishtirsam. Mana bu akangni ismi Shodmon. U shu yerni xo'jayini. Tanishganimdan xursandman. Rahmat, men ham. Mana bu akangni ismi esa Bek. Tanishganimdan xursandman akam. Rahmat. Sen Arslon bilan tanishmasan deyman-a? Yoki nima? Tanimaysanmi? Taniyman. Oldin birga ishlaganmiz. Yaxshi yigitcha. Menga to'g'ri so'z odamlar yoqadi. Xo'sh yigitcha, endi o'zingning tarixing haqida gapirib ber. Men ilgari sport bilan shug'ullanganman. Keyin tirikchilik uchun shu ishlarni boshlaganman. Bu ishni boshlaganimga 3 yil bo'ldi. Xo'sh. Orada 1 yil tashladim. Keyin puldan qiynaldim va yana majbur bo'ldim. Tushunarli. Bu yigitchaning to'g'ri so'zligi menga yoqdi, Javlon. Xo'jayin, agar siz ishonch bildirsangiz, bu yigit sizning ishonchingizni oqlaydi. Yaxshi, buni vaqt ko'rsatadi. Shodmon aka, qo'ymaysizmi? Ana tanishib ham oldik.
Shodmon aka, oling. Yo, meni mazam bo'lmayapti aka. Aka, bu nima deganingiz? Gavdangizni qarang. Bu gavdaga ishonma aka. Yosh o'tgan sari organizm ko'tarmay qolyapti. Shunda xalqi. Mana Arson akani qarang, shuncha itsa ham miq etgani yo'q lekin. Olmasangiz uyat bo'ladi, oling aka. Qo'ymading. Mana bu boshqa gap. Qani xo'jayin? To'xta. Xo'jayin balki yetar. O'zi yaqinda oshqozoningizda operatsiya bo'lgan. Mayli. Dek. Bugun menga indama. Buni yaxshi kayfiyatda ichsang, kayfiyatingga kayfiyat qo'shiladi, deyishadi, a? Mana bu boshqa gap, xo'jayin. Qani? Oldikmi? Ovchoq. Uzr, xo'jayin. Eh, Shodmon qulaka, Shodmon qulaka. Uzr, xo'jayin. Bu rostdan organizmingizni almashtirish kerak shekilli. O'zingiz tuting, men hozir xo'jayin. Shodmon aka, Shodmon aka. Ko'rdingmi, yigitcha? Atrofimda to'la qariyalarni yig'ib olganman. A, ko'tara olmagandan keyin shunaqa bo'ladi. Aka, o'zingizni qo'lga oling. Hey. Sizdan yaxshi aktyor chiqar ekan aka. Aroqni ham ko'ylakka to'kib rol o'ynaganingizni qarang. Endi kiyimni ham almashtirish kerak. Endi mening shit. Men torni olganimdan keyin seni kvartiringga boraman. Yo'q, aka, kvartiraga bormang. Valdirama. Kalitni ber. Pulni menga topshirmaguningcha Arslonning qizi meni qo'limda bo'ladi. Sizi u yerga borishingiz shart emas. Ey, menga nima qilishni o'rgatma, bratishka. Kalitni cho'z. Yoki kelishuvimiz bekor bo'ladi. Hammani oldida yuzingni ochib tashlayman, bola. Berasanmi, yo'qmi? Mana aka, siz ishni davom ettiring. Ishni bitirib, men senga xabar beraman. Xo'p. Endi ularni chalg'itib tur. Men oq eshikdan chiqib ketaman. Mayli. Eh, Shodmon aka, Shodmon aka. Shodmon qani? Uzr, xo'jayin. Bu ahvolda sizga ko'rinishni xohlamadi. Tushunarli. Ye, sultanchik. Nega olmayapsan, uka? Qani, ko'tar. Rahmat, yetadi. Bunaqasi ketmaydi. Bu davraga qo'shildingmi? Qachon biz to'xtatsak, o'shanda to'xtatasan.
Javlon, qo'ysang-chi. Yigitchani qiynama. Bop xo'jayin, qani unda o'zimiz olamiz. Uzr, menga telefon qilishyapti, uydagilar. Gaplashib oling. Yaxshi, bor. Mayli. Menga yoqyapti, Javlon. To'g'ri, xo'jayin. Ishiga juda ham puxta bola. Ma'qul. Qani kesincha. Keyin ish haqida gaplashib olamiz. Alo. Alo. Eshitaman, Mardon aka. Sultonchi ukam, disk va fleshka menda. Yo'g'i. Alo. Aka zo'r bo'pti. Tashqariga chiqdingmi? Ha. Ichkarida kimlar bor? Aka hamma ichkarida. Gumoningiz to'ppa-to'g'ri chiqdi. Arslon aka ham shu yerda. Tushunarli. Ukam, senda iltimosim, uni kim ishlab turganini bil. O'zi bilan umuman bog'lanib bo'lmayapti. Alo, Sultan, eshityapsanmi? U yertashar bilan birga. Lekin negadir shubhali. Chunki men Arslon akani juda yaxshi bilaman. Shunchaki sotilib ketmaydi. Balki bu yerda Javlonning qo'li bordir. Hozircha Javlon hech kimga sir bermayapti. Mayli, ehtiyot bo'l. Aka, baribir ham kayfiyatimni ko'tardingiz. Ana endi nimanidir bahona qilib chiqib ketsam bo'ladi. Ketishga shoshilma ukam. Adashasan. Nega? Bu video Javlonning telefonida saqlanib qolgan bo'lishi mumkin. Imkonini qilib telefondan ham o'chir. Keyin to'liq ozod bo'lasan. To'g'ri aytasiz. Men kvartirangga qaytyapman. Sen ishni bitir, kvartirada ko'rishamiz. Ehtiyot bo'l. Xo'p aka, tushundim sizni. Xo'p. Ozgina ushlanib qoldim. Assistent kelotir. Sultan Shek, xo'jayin sen bilan ish haqida gaplashmoqchi. Sening ishing xo'jayinga yoqib qopti. Rahmat. Men seni bu yerga chaqirganimdan maqsad Davronning gapi to'g'ri. Sening ishing menga ma'qul tushdi. Endi ochiqroq gapiradigan bo'lsam, menga o'zingga o'xshagan 3-4 yigitlar kerak. Ishonchli, abjil yigitlardan topolasanmi? Topoladi, xo'jayin, topoladi. Sendan so'raganim yo'q. Uzr, xo'jayin.
Men faqat o'zimga javob bera olaman. Unaqa yigitlarni topa olmasam kerak. Barakalla. Men bu yigitni to'g'ri so'z deb bekorga aytmagan ekanman. Shuncha yil shu sohada ishlayotgan bo'lsam ham senda qasini hech qachon ko'rmaganman. Aytdim-ku xo'jayin, bu yaxshi yigit deb. Yaxshi yigitsan, ha? Yaxshi, ishda ko'ramiz. Uzr xo'jayin. Maylimi telefonda gaplashib olsam, keliningizni biroz mazasi yo'q edi. Faqat tezroq qayt. Xo'p bo'ladi. Sen yaxshilab o'ylab ko'rdingizcha. Har kuni 300 gramdan degani? Bu biz uchun ham, sen uchun ham katta daromad bo'ladi. Shunday. Oilang bormi? Yo'q, hali uylanmaganman. Uylangandan keyin 600 gram tarqatishga tayyor turasan. Hozir Shodmon aka. Eshityapsanmi? Eshitaman Shodmon aka, nima gap? Javlon, men dutorni topdim. Juda yaxshi. Hozir qayerdasiz aka? Yo'ldaman, kvartiringa ketyapman. Kvartiraga borish shart emas aka. Mahallani boshda kutib turing, men pullarni o'zim sizga tez yetkazaman aka. Nega? Ichkarida ko'rishganimiz yaxshi emas. Xullas, men Arslonning qizini oldida bo'laman. Shunda pullarni tezroq olib kelaman. Shodmon aka, aytyapman-ku. Kvartiraga kirishingiz shart emas. O'zim sizga pullarni yetkazaman. Mahallani boshda kutib turing, qizchani qo'rqitib nima qilasiz? Yaxshi, kelishdik. Unda mahallani boshda kutib turaman. Xo'p aka. Hozir boraman. Bo'pti. Uzr xo'jayin. Yig'ing tezmi? Ha, rahmat. Hammasi joyida xo'jayin, rahmat. Keliningiz shunchaki tobi qochib qopti. Nima? Tushunmadim. Xo'jayin? Ha. O'shga o'g'riligi tushibdi. Nima? Tushunmadim. Qanday qilib? Bilmasam. Shodmon aka, qani hali ham kelmadimmi? Menga qara. Yersansaga tegmabdimmi? Tegishibdi. Nimaga tegadi? Xo'jayin, buni aytish menga og'iru, lekin sizni dutoringizni o'g'irlab ketishibdi. Nima? Nima? Dutor. Ha, dutorni. Xo'jayin? Hammasi yaxshimi? Joydami? Xo'jayin, sizga nima bo'ldi? Xo'jayin, o'zingizga bo'lsin. Tez yordam chaqirmaysizlarmi? Bo'l tez, bo'l tez yordam chaqir. Bastab baqiray. Xo'jayin, shifoxonaga olib borishingiz kerak. Xo'jayin, nima bo'lyapti? Xo'jayin. Qaramaysanmi? Yordamlashib ol, qara. Xo'jayin, bor tur. Xo'jayin, xo'jayin turgan. Nega chiqmayapsiz? Sultanchik, sen shu yerda kutib tur. Biz hozir chiqamiz. Yuring aka, siz bilan gaplashamiz. Kim o'g'irlaganini aytishni fursati yetdi.
aziz niyam, yirtishani tor niyam, o'sha shodmon o'g'irlagan. Xullasaki gap bundoq. Hozir shodmon o'zini mahallasida. Uyini yonda meni kutib o'tiribdi. Men sizga lokatsiyasini tashayman. Undan o'ch olish fursati bo'ladi sizda. Siz u xumboshni yo'q qiling. Keyin men sizni qizingiz bilan uchrashtiraman. Kelishdikmi aka? Bora qoling aka. Arslon aka? Arslon aka? Men senga tashqarda kutib turdim, demaganmidim, toy bola? Menga qara. Telefonni ber. Nega? Ber dedim, sen maras. Iflos. Ma telefoningni. Ana endi meni ozodma. Sen hamma shu uchun javob berishing kerak. Tushunmadim, nimalar deyapsan? Agar bu videolarni tarqatsam nima bo'lishini bilasanmi? Ana endi tarqata olmaysan. Nima? Maras, endi meni yo'limdan chiqma. Mahallaga kirishda turibman. Kelyapsanmi yo'qmi? Boryapman aka. Boryapman. Yana ozroq kutib turing aka. Tezlash. Bo'pti aka. Aka, yaxshimisiz? Sizga hech narsa qilmadimi? Menga nima ham qilardi ukam? O'zingning ishing bitdimi? Ha. Javlonning telefonidagi hamma videolarni o'chirib tashladim.
Nega o'zini olib kelmadi? O'zini bizga nima kerak bor aka? Sulton, ukam, shu joyda kalta o'ylabsan-da. Nega aka? Nima qilamiz uni? Nima qilardik? O'ldiraman. Kerak emas o'ldirishingiz. O'zi shundoq ham o'lim juda ham ko'payib ketdi. Bo'ldi, to'xtataylik, jonga tegdi hammasi. Aka, rahmat. Gap yo'q ekan. Lekin sen baribir noto'g'ri ish qilibsan. Javlon tayyor qo'lingda ekan, qaysi kallen bilan tashab ketding? Aka, qo'ying o'shani. Bo'ldi, o'ylamaylik o'sha itni. Adashyapsan, uka. U hali bizga ko'p kerak bo'lardi. Arslonning mavzusida o'sha ko'ppakni qo'li bo'lsa kerak deb o'ylab qoldim. Menga ham shunaqa tuyuldi lekin. Nimani sezding? Arslon bilan gaplasha oldingmi? Yo'q, gaplasha olmadim. Juda ham shoshib ketib qoldi. Lekin undan oldin Javlon bilan nimalarnidir gaplashib olishdi. Tushunarli. Nima tushunarli aka? Arslonning qizini o'sha Javlon o'g'irlab ketgan. Qanaq qilib? Javlon Maras Arslonni eng nozik nuqtasidan ushlab olgan. Buni qayerdan bildingiz? Chunki men Mubinani maktabiga qidirib bordim. Arslon yo'qolgan kundan beri qizi ham maktabga bormayotgan ekan. Hatto uyiga ham qaytmagan. Maras. Uzr aka. Men bu narsalar haqida bilmasdim. Agar bilganimda qo'limda tayyor turgan Javlonni qo'yib yuborarmidim? Uzr so'rama. Mayli, muhimi biz masalaga oydinlik kiritib oldik. Javlonni bo'lsa, qanday qilib qo'lga tushirish haqida o'ylab qo'yganman. Aka. Bo'ldi, o'ldiramay. Men sizni baribir tushunmayapman. Xullas, gapni yaxshilab eshiting. Shodmon akani o'ldirganingizdan xursandman. Endi qiladigan ishingiz yerteshardan torini ertaga ertalab qaytarib bering. Tag'in yana yuragi yorilib o'lib qolmasin. Keyin qizaloqingizdan xavotir olmay aka. Albatta, men va'da qilganimdek, qizingizni qaytaraman. Faqat bitta ish qoldi. O'shani qilganingizdan keyin u ishni nima ekanligini men sizga ertaga aytaman. Dada, tinchlikmi? Ha, tinchlik qizim. Nega xayolingiz joyda emas? Chunki bugun Kamolga suiqasd qilgan bolani sudi bo'ladi. Dutorni o'g'irlab ketgan odam Shodmon ekanligi aniq bo'ldi. Lekin uni o'zini ham, dutorni ham topa olmadik. Shodmon, Shodmon. Men u ko'ppakka ishonsam, u meni eng nozik joyimga zarba berdi. Qana qilib tuzingizni yeb tuzingizga tufurish mumkin, ha? Maras. Endi bunday qilamiz. Mana bu dori sizga. Uni nima qilish sizni vijdoningizga havola. Sizni qizingiz men qo'limda. Hey,
o'zingiz bosing, aka. Agar qizingizni sog'-salomat ko'rish xohlasangiz, men aytganimni qilishga majbursiz. Agar mabodo menga qo'lingiz uch tekkudek bo'ladigan bo'lsa, bilasiz, men buni shunchaki qoldirmayman.